Assalomu alaykum. Bugungi videomizda qattiq shamollaganda, gripp bo'lganda, qattiq yo'tal bo'lganda, yosh bolalarda o'pkasi g'ijillab, shamollab qolganda judayam yaxshi foydali uslubini sizlarga uy sharoitida ko'rsatib bermoqchiman. Bizga kerakli bo'lgan mahsulotlar: bir dona tuxum sarig'i, bir stakan qaynatilgan suv, bir kichik qoshiqda toza asal, bir kichik qoshiqning uchida iste'mol sodasi, 2 tomchi yod kerak bo'ladi. Sutimiz albatta qaynatilgan bo'lishi shart. Endi esa bir osh qoshiq slivichniy maslani sutimizga aralashtiramiz va bir kichik qoshiqda toza asalni aralashtiramiz va iste'mol sodasini aralashtiramiz. Iste'mol sodasi juda ham oz, kichkina qoshiqda uchida bo'lishi kerak. Yaxshilab aralashtirib, undan keyin tuxumni sarig'ini qo'shamiz. Va 2 tomchi yod kerak bo'ladi. Yodni ehtiyot bo'lib tomizish kerak. Ko'p tomib ketadi. 2 tomchi yetarli bo'ladi. Va yaxshilab aralashtirib olamiz. Kattalarimiz uchun bir kunda 3 marta, bir stakandan, yosh bolalarimiz uchun esa yarim stakandan bir kunga 3 marta. Aytib o'tganimdek, o'pka shamollaganda, gripp bo'lganda, qattiq shamollaganda juda ham yaxshi foydasi bo'ladi. Men o'zim iste'mol qilib ko'rganman. Sizlar ham foydalanib ko'ringlar. Albatta sizlarga ham foyda beradi. Natijasini kommentariyga yozib yuborasizlar degan umiddaman. Videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Videolarimizni do'stlaringiz bilan ulashing. Keyingi videoga ko'rishguncha hammaga xayr, sog' bo'linglar.